Assalomu alaykum hammaga. Demak, bugungi darsimiz stil ko'chirish bo'ladi. Ya'ni biz ma'lum bir bitta yozuvimizga stil berdik va shu stilni boshqa bir yozuvda ham qo'llamoqchimiz. Uning uchun nima qilamiz? Ikki xil yo'lni ko'rib o'tamiz. Ya'ni biz mana shunday ikkita yozuv tanlab oldik, ya'ni Photoshop va dizayn degan. Demak, buni stilini ko'ryapsiz. Bu stil boshqacha, bu stil boshqacha. Shu stilni bunga qanday qilib ko'chiramiz? Birinchi yo'lni ko'rib o'tamiz. Birinchi yo'li birinchi ko'pchilik qiladigan usul, ya'ni birinchisidan kopiya olinadi alt bilan. Hop, T tugmasini bosamiz, ustiga bosamiz, Ctrl A tugmasini bosamiz va dizayn deb yozamiz. Demak, dizayn deb yozamiz. Shu birinchi usul bo'ladi. Ya'ni bu stilimiz dizayn degan stilga o'zgardi. Endi keyingi yo'li qanday bo'ladi? Keyingi yo'li yaxshiroq usul, ya'ni kamroq vaqt yo'qotamiz. Buning uchun o'sha stili o'zgargan, ya'ni stili bor layerimizga o'tamiz va o'ng tugmani bosamiz. Bu yerda copy layer style. Demak, shuni bosamiz va dizayn tugmasiga o'tamiz va o'ng tugmani bosamiz. Pastel layer style. Shuni bitta bosadigan bo'lsak, buni stiliga o'zgardi. Bu ancha vaqtimizni tejaydi va kamroq harakat qilishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni biz katta proyektlar bilan ishlayotganimizda, katta reklamalar bilan ishlayotganimizda bu juda ham ko'p ishlaydi. Ya'ni oddiy hol bo'lib qoladi. Ko'p ishlayverish oqibatida bu oddiy hol bo'lib qoladi. Ya'ni biz xohlagan bu yozuvimizga bittasini tanlab o'zgartirib qo'yamiz va qolgan hamma yozuvimizni ham shunday o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Chiroyli bo'ladi. Demak, bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Sizlar bilan Sanjarbek To'lanov bo'ldi. Kanalimizga mehmonlar, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.